Kechasi soat 12 dan 1 da hech kim ko'rmagan. Bog'chani shuna qilish kerakmi? Albatta, tergov qadar tekshirish harakatlari davomida buning sabablari aniqlanadi. Bu men bu yerda do'kon qurganim yo'q, men uy qurganim yo'q. Men bog'cha qurdim-ku. Men ishchi guruh yuborganman, borib o'rganyapti. Qanaqa buzilgan? Balkim zilzila holatda buzilgan bo'lishi mumkin. Men ishim bo'yicha xalta ishlayapman. Dinovlik tadbirkor Sherzod Mirzayev mamlakatda amal qilayotgan qonuniy asoslardan kelib 2019-yilning may oyida tumandagi Bobur suv iste'molchilari uyushmasi Guliston mahallasidan 0,133 gektarlik yer maydonida 100 urunli Guliston Shirintoy bolajonlar nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasi qurilishini boshlaydi. Shartnomalarga ko'ra, jami qiymati 2 milliard 748 million 800 ming so'mlik loyihaning 25% tashabbuskor hisobidan, qolgani bank krediti asosida amalga oshirilishi kerak edi. Qisqa muddatda tadbirkor o'z imkoniyatlaridan kelib chiqib 714 million so'mlik, ya'ni loyihaning 26% miqdoridagi qurilish ishlarini bajaradi. Ammo 2020-yilning 19-noyabrdan 20-noyabrga o'tar kechasi noma'lum shaxslar tomonidan hali qurilishi yakunlanmagan inshootning katta qismi buzib ketiladi. Ishchi guruh kelib o'rganib ketib qilingan ishni 714 millik ish bajarilganini Maktab ta'lim vazirligi boshqarma boshliqlari bilan tasdiqlanib, viloyat qurilish injenering kompaniyasi bilan kelib baholab tasdiqlab ketdi. Qolgan kredit mablag'i chiqish kerak edi, karantin sabab juda uzilib turgandi hozirroq. Orada mana holat bo'ldi. Kechasi soat 12 dan 1 da hech kim ko'rmagan. Bu narsani qor yoqqan kechasi. Keyin biz ertasi kuni ichki ishlarga, prokuraturaga murojaat qildik, noma'lum shaxslar tomonidan buzilganligini. Arizamizni berdik, hujjatlarni topshirdik. Tabiiyki, bunday xatti-harakat hech bir holatda bir kishi tomonidan yoki qo'l kuchi yordamida sodir etilmaydi. Og'ir beton ustunlarga maxsus texnika yordamisiz zarar yetkazishning ham imkoni yo'q. Demak, uyushgan, oldindan rejalashtirilgan bu harakatlar bo'yicha tezkor choralar ko'rilishi lozim edi. Ammo eng qizig'i Denovda kuch idoralari, huquq-tartibot organlari hatto hokimlik tomonidan ham masalaga negadir e'tibor qaratilmay kelinmoqda. 20-noyabrda tuman prokurori nomiga berilgan ariza yuzasidan jabrlanuvchiga biror bir asosli javob berilmagan. Buni buzish jarayonida katta maoshim bilan buzilgan kolonnalarga, sesmalarga dars ketgan buni. Buni yengil rekonstruksiya qilib qurishni davom ettirib bo'lmaydi buni. Bu piltalar ko'tarmaydi bu kolonnalar, sesmalar. Ertasi kun bolalarni bosib qolsa buni kim javob beradi? Kim bo'yniga oladi? Men shaxsan bo'ynimga olib buni davom ettira olmayman hozir. Bizda hech qanaqa ogohlantirish bergani yo'q. Mayli, biz qonuniy tomondan buzilish bo'lganda, qaror chiqqandan keyin, menga ogohlantirish xati bergandan keyin buzilish kerak edi. Lekin nimaga bunaqa ishlar sodir qiladi? Bu men bu yerda do'kon qurganim yo'q, men uy qurganim yo'q. Men bog'cha qurdim-ku. Bog'chani shuna qilish kerakmi? 100 ta bolani qamrab olinardi bu yerda. 25 ta odam ish bilan ta'minlanardi. Prokuraturaga, ichki ishlarga murojaat qildik ariza bilan. Hech qanaqa javob bo'lmadi ulardan. Nega endi shunday bir tinch zamonda tuppa-tuzuk xalqning farzandlari uchun qurilayotgan bog'chani buzishga harakat qilinyapti? Bundan kim manfaatdor? Albatta, mayda bezorilar deyilgan javob ehtimoldan uzoq. Chunki ko'rinib turibdi, texnika vositalarini jalb qilib, chekka joydagi binoni buzish mayda bezorlikka xos emas. Ikkinchi ehtimol esa, bog'cha qurilayotgan joy yana kimningdir qiziqishini uyg'otgan bo'lishi mumkin. Holatga davlat va huquq-tartiboti idoralarining e'tiborsizligini inobatga oladigan bo'lsak, qiziqayotgan kishi ancha-muncha qudratga ham ega. Bizning tuman prokuraturasi, tuman ichki ishlar rahbariyati va mutasaddilari bilan uchrashib, izoh olishga urinishlarimiz Thank you.
kiritilgan beradi. Bu tadbirkor buncha zarar ko'rgan, buni zararini qoplash qanday bo'ladi? Endi zararni qoplashni bilmadim. Bu binoni qurishda shu haqiqatan geologiya hujjatlari olingan, geologiyadan o'tganmi, yo'qmi bilmadim. Endi men unga ma'lumot berishdi, shu Guliston mahallasiga borib o'zim ko'rganimda ham haqiqatan atrofi suvli joyda ichidan qurgan, zaxli joydan qurgan. Vaqtim shu yaqinda zilzila bo'lganda qurilgan, buzilgan bo'lishi mumkin. Hurmatli Rustam Ubadullayevich, bilasizmi, O'zbekistonda seysma prognostik monitoring respublika markazi faoliyat ko'rsatadi. Ushbu markaz 2020 yil 19-noyabr va 20-noyabr sanalarida mamlakatimizda yer silkinishi sodir bo'lganligi haqida biror bir ma'lumot e'lon qilmagan. Nahot Denodagina shunday hodisa yuz bergan bo'lsa, yo faqat Guliston mahallasida, yoxud aynan o'sha bog'cha qurilayotgan maydonda yer qimirladimikan. Kechasi bir 2 kundan keyin 23-noyabr kuni bizga menga ma'lumot kelib tushyaptiki, kechasi bog'chaning buzilishiga odam boryapti. Qachon bo'lyapti bu? 23-noyabr kuni kechasi. Birinchi buzilishi 20-chi deb bo'lgan. Yana 3 kundan so'ng? Ha, kechasi. Ha, buzilishga odam boryapti deb. Kechasi kelsam bu yerda mashinalar turgan ekan 2-3 ta, yengil mashinalar. Hokimning qishloq xo'jaligi ma'onini Shafiyora Jo'rabeyka degan odam ham ushlab bilan kelgan ekan. Nima maqsad, nima gap? Hujjati bormi? Bu hamma narsasi bor. Hujjat bo'lmasa shuncha 2 yildan beri bu zidaniya turadimi, qurilish bo'ladimi? Shunday holat deb gap aloqaganimda hokimni qishloq xo'jaligini shopira Jo'rabeyka ertalab soat 7 da hokimiyatga, hokimning oldiga hujjatlaringni olib bor dedi. Men tushunmay qoldim. Agar bu meni o'sha hokimiyatga kerak bo'lsa, hokimiyat buzish kerak bo'lsa, hokimiyat o'zi tashabbus ko'rsatib, viloyat hokimi tashabbus ko'rsatib, maktab ta'lim vazirligi hamma ana qilib menga nimaga qur dedi? Nimaga kechasiga buzadi? Noqonuniy tarzda. Bu masala bo'yicha tuman hokimligiga Bu masala bo'yicha tuman hokimiga ertalab soat 7 ga bordik. Tuman hokimi aytdi, buzaman dedi. Protest berdiraman prokurorga, buzdirtiraman dedi. Buzaman viloyat hokimining topshirig'i dedi. Viloyat hokimini o'zi tashabbus ko'rsatdi, o'zi buzdirtiraman bog'chani. Men shunga hayron qoldim. Yuqoridagi holat bizningcha qonunsizlikning o'ta ketgan ashaddiy bir xosilasi. Bog'cha qurayotgan fuqaroning huquqlari bu tarzda poymol etilaversa, nafaqat u, balki muassasa qurilishi yakunlanishini intiqlik bilan kutayotgan ota-onalarning, hodisaga guvoh bo'lib turgan ishbilarmon, tadbirkor kishilarning ham qonunga, davlat va siyosatga ishonchi so'nmaydimi? Jurnalistik surishtiruv yakunida biz ushbu masalada izoh so'rab, Surxondaryo viloyat prokuraturasiga ham murojaat qildik va ko'ngilni ovutadigan munosabat oldik. Haqiqatan ham Denov tumani Guliston mahallasida joylashgan Guliston Shirintoy bolachonlari nodavlat maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli hozirgi kunda qurilish tugallanmagan binoning noma'lum shaxslar tomonidan buzib ketilganligi haqida xabarlar viloyat prokuraturasi kelib tushgan. Mazkur kelib tushgan xabarlar yuzasidan hozirgi kunda Denov tumani prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshirish harakatlari olib borilmoqda. Albatta, tergovga qadar tekshirish harakatlari davomida buning sabablari aniqlanadi. O'sha noma'lum shaxslarni qidirib topish choralari ko'rilmoqda. Tushuntirish xatlari olish, ekspertizalarni tayinlash, o'sha binoga yetkazilgan zarar qiymatini aniqlash borasida tegishli harakatlar, protsessual harakatlar amalga oshirilmoqda. Tergovga qadar tekshirish natijasiga ko'ra qabul qilingan qaror haqida keng jamoatchilikka ma'lumot beriladi. Yuqorida inshoot buzilishi bilan bog'liq hodisa sabablari haqida turli taxminlarni keltirdik. Ularning qay biri haqiqatga yaqin yoki yana zilzilaga bog'liq xulosa qilinadimi? Buni yaqin vaqt ichida bilib olamiz. Ammo mana shu xulosa bilan birga ish nega endi bir oydan oshiq vaqt mobaynida paysalga solib kelinganiga javob berilsa, maqsadga muvofiq bo'lar edi.